3,5 ming puli borga 1 yilga 6 oygacha kelishilgan holatda chiqarkan, telefon qilib olasizlar. Barterga ham kelishiladi. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar. Devu bo'lsa bo'ldi. 2015 ikkinchi pozitsiya. Kapot Kirillo kinaski. Kapot Kirillo. Biz tepasida bitadi. Ha. Bu kısımda sparklar oldu. Xudo xolasa Andijon mashina bozoridan chotki udar video bo'ldi. 7 maya bugün. 7 may qiziqarli video bo'ldi. Videoni o'tkazib yubormaysizlar, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Do'stlar, 2020-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, 2 optima. Bo'ldi. Kraskalari toza, balonlari zavodski holatda turibdi. Yangi balon. Bo'ldi. Xo'p. Mexanika korobka ko'rib turibsizlar ichlari. Yaxshi. Eshik holati yangi mashinada endi. Zavodski holatda turib, poliklar tashalgan. 2009-yilda. Ya'ni radiomiz yonida oldindan 12 ming so'm kredit bor mashina. O motor holatiga keladigan bo'lsak, kondisionerlar bor, akkumulyator yaxshi holatda, gidravlika ABS tormoz. Bu mashina yangi. Arka holatlari. Hoppa, mashina benzinda. Zapaske dam kirat balon kürüşler joyda. Umur mi yürüyen? Narhı ne çıkıyor ki? 77 kama var. 7700 kama var. O yolu da kılıp şu biraz. Para yerke çıkmaydı mı? Çıkardı. Yarı kumbiri sağlar. 3,5 ming pulu borga. 1 yılga 6 oygacha. Kelishilgan holatda chiqarkan, telefon qilib olasizlar. Barterga ham kelishiladi. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar. Devu bo'lsa bo'ldi. Generalni beriladi. Telefon raqamingiz 91. 91lik 111. 111 9111. 9111. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi aka. 2015 ikkinchi pozitsiya. Kapot Kirillo kinaski. Kapot Kirillo. Ha, qolgan yeri toza. Qolgan yeri toza. 133 ming yurgan. 133 ming yurgan. Strashli emasmi axir? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Holatlari zo'r. Xo'p, akkumulyator yangi, motor yaxshi. Xo'p, kondisionerlar ishlaydi, tog'a? Ishlaydi, hamma yo'q, zakon. Bo'ldi, gidravlika ABS tormoz. O balonları yangi qo'yilgan. Balonlar yangi bergan ba. Chixolatga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. To'g'ri, hammasi yangi. Chixollar, lilonim, magnitofonlar zavodski holatda turibdi. Ichlari yaxshi. Hamma yo'q, zo'r mashina. Gazlari bor. 65 tane yangi gazlari bor. Obratkalariga. Xo'p, damkirat, balon kürüşler, zapaskalar joyida. Mashina. Narxi nech pul tog'a? Narxi 5600. Yo, menda 5600 kami bor. Kami jinda, ozgina. Besh tepasida bitadi lekin. Ha. Bo'ldi. Tiniq narsa. Tirishchilikmi tog'a bu? Tirishchilik. Tirishchilik. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'larni telefon qilasizlar. Holati yaxshi, xudo xolasa. Oladigan odam tekshirib ko'rib minib olinadi behijolat. Variantga chiqmaydimi tog'a? Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? Mashami tog'a? 91lik 168 22 62 raqamlariga qila olasizlar. Men o'zimniki beraman. Bop 90 nima 529. 529? Ha, 0266. 0266 nechilik? 90lik. 90lik. Telefon qilib olasizlar. Bozoringiz bersin tog'a. Xo'p do'stlar,
Mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi Spark'imiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, balonlari zavodski holatda. 2-chi pozitsiya bu, aka. 2-chi pozitsiya. Xo'p, akkumulyator pultlari bor, gazlari bor. Ko'rib turibsizlar, motor holati. Yaxshi. Qancha yurdi aka? Qancha yurdi? 129 ming. 129 ming yurgan. Xo'p. Yaxshi, ichlari zavodski holatda turibdi. Gazlari bor, zapasga 129 ming yurgan. Ichlari mana sizningalar. Magnitofonlar. Aka, narxi necha pul? 40 oldu. Sen hozir 54 bo'lsa 800 dollar qo'shyapsiz. Bormi? Shunga bo'ldi. 800 oyga o'yin. 63 deb. 6300. Ha, bu 6400. Anovi 6000 kam. 800 dollar qo'shib beryapti. Telefon raqamimga? Olgan narxi 99. 99lik. 350. 350lik. 10. 10. Generalni beriladi. Bo'ldi. Bu 2014. 2 oyga qashdi. Bo'ldi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 6100 kami bor ekan buni. Xo'p, gazlari bor, motor holati, akkumulyator yaxshi. Balonlari qancha yurdi aka? 216000. 216000 yurdi. Nech pul deyapsizlar buning narxini? 5800. 5800 kami bor. Xo'p, polik sidinalari zavodski, magnitofonlar zavodski. Xo'p. Endi bu 800 dollar qo'shilyapti. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon raqam, ashy raqam. Telefon raqamda akaning nomerini aytib bordim yo, adresini berasizlar. 91 bitta. 91 bitta. Bo'ldi. Telefon qilib bog'lanasizlar. Generalni beriladi. Chicken. Buni yili 11. 2011-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyam bu. 3-chi pozitsiya haqiqiy 81 ot kuchi. 81 ot kuchi. Gap yo'q. Balonlari zavodski turibdi, kraskalari. Kraskalari bor, 20% ichiga o'tmagan, oldi orqa pechat, stoykasi ham pechat. Bo'ldi. Umuman ichiga o'tmagan. Tekshirib olinadi, oladigan odam, akkumulyator yangi, koreyski katta motor. Kondisionerlar ishlayaptimi? Kondisionerlar ishlayapti, zo'r ishlaydi. Gazlari bor. Antarktida o'p ketadi. Gap yo'q. Ichlari mana ko'rib turibsizlar, 3-chi pozitsiya, polik sidinalar zavodski. Gap yo'q. Aka, xabarlashamiz bo'lmasam? Sen bo'l, telefonlashamiz, bu kim aloqadami? Bo'ldi aka. İçileri bana. Ha? Kinopkasını basma atma. Kinopkası bu arada şey. Hop, gazları var. Gazı var. Bütün orta oldu. Kazanları geçip çıkıyor. Gap yo'q. Turvana qala desa, zapaskalari bor. Zapaska hamma bor. Damkirat, balon kuchlari bor. Hamma yo'q joyida. Qancha yurgan bu? 315 ming yurgan, motor qilingan, rasxat umuman yo'q. 315 ming yurgan, motor qilingan, rasxatlari yo'q. Telefon qilib bog'lanasizlar. Narxi necha pul? 5 ming o'tib beramiz. 5 ming kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi, xudo xolasa. Bermaganingiz bo'lgandir. Endi berishyapti. 4550 berishdi berganim. Qo'shilsa beriladi. Ha, beramiz. Xo'p. Telefon raqamingiz bunga? 90lik. 90lik. 211. 211. 5062. 5062. Dokument qanaqa bo'ladi endi? Dokument xolasa generalniki beramiz, xolasa nomiga o'tkazib beramiz. Bo'ldi. Telefon qilib olinglar. Bunisimi, bunisimi? Bari, chekin. Bunisi. Xo'p, yili necha buni? 2012 yil. 2-chi pozitsiyami bu? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya kraskalari
Kiraskası mesela orkesi bilen kirli oldu. İşte pitne olsun var. Hı hı. Bu nane kirli oldu. İşte pitne olsun var. Oldu kirli oldu. Ha oldu kirli oldu. Maşette pitne oldu. Hı hı. Oldu kirli oldu. Pitne oldu. Motorlar ko'rib turibsizlar do'stlar. Holati koreyski katta motordan akkumulyator holati. Gazlari bor ekan. Bunisi qancha yurdi? 317 ming. 317 ming. Savdo bo'lmayapti mashqalar? Bo'lyaptimi? Xo'p, gazlari bor do'stlar. Narxi necha pul? 4900 kami bor. 4900 kami bor. Politsiyonlar qilinibdi-da. Bilmiyorum, hani yok zaten. Yolu da kılıp şu bir asılar mı? Yok yok. Eğer Nobo'da satılmaya kalsa, telefon kılıp olan asılar mı? Doğulası. Yolu da kılıp. Telefon rakam aşı rakam mı? Aşı rakam. 90'lı 211 50-62. Bol rakam. Bozoruz versin, telefon kılışadı. 2014 yılı işlep çıkarılgan Spark'ımızı görüp durupsular. İkinci pazisi dostlar. Ho, bana onları orta halatta. Pultları borak ya. Kiraskalari qanaqa aka? Orqa kirilovda bor xolos. Orqa kirilovda. O'ng chapda? Chap. Chapda. Strashni emas, ha, xudo xolosa. Xo'p, ichlari zavodskoy, barlari bor, magnitofonlar turibdi. Qancha urdi? 180 ming yurgan. Gaplari bor, konditsionerlar ishlaydimi? Gap yo'q. Akkumulyator holati. Xo'p, Toshkent motor. Gaz balon. Bor ekan. Konditsionerlar ishlaydi, ishlayapti. Xudo xolasa yo'lida qilib balonlar yaxshi. Arqa holatiga keladigan bo'lsak, zapaskalar. Aka narxi necha pul endi buni? 5.5. 5.5 kami bor. Bermaganinglar bo'lmadimi? 5 ga bermadim. 5 ga bermadinglar, qo'shilsa beriladi. Telefon raqam bunga? 94 lik. 561. 01. 11. Generalni beriladi. Variantga chiqmaydimi? Variantga ham. Bir 2000, 3000 puli borga? 3000 puli bor, bankga beriladi. Bankga beriladi. Bo'ldi. Bozoringlar bersin. Telefon qilib bog'lanasizlar. Mustang US 2012 yılda ishlab chiqarilgan Toshkent motor. Arzonidan so'ragan obunachilarga nechinchi pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya 3 qilingan. 2-chi pozitsiya 3 qilingan. Konditsionerlar bor, kiraskalari? Kiraska kirilo kapot. Kirilo kapotda. Ozginadan. Bo'ldi. Uchidami? Uchida. Gap yo'q. Qancha yurdi bu aka? 300 ming yurgan. 300 ming yurgan. Motor yaxshi, ha? Motor zo'r. Kapotni ochmang. Aka, mana shu naqini, mana shu tagini ko'raveringlar. Buni ham ko'raverasizlar. Akanikini. Xo'p, ko'rib turibsizlar, akkumulyator yaxshi holatda, gazlari bor. Toshkent motor. Konditsionerlar ishlaydi ekan. Ishlaydi. Balonlari mana. Balonlar holati zo'r. Ichiga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum aka. Xo'p, Lilon Polix sidinalar chexor bari bor. Ichlari yaxshi. Xo'p. Generalni berilar aka? Generalni bo'ldi aka. Gapi. Bo'ldi. O gazlari bor aka. Xo'p, narxini necha pul deyapsiz? 5000 ozgina o'tib beramiz. 5000 kami bor. Banki bor, mana bu. Bankga beriladi. Generalni beriladi. Telefon raqam? Narglarda bo'ladi. Bitta. Hozir bunga bitta aytib qo'ysangiz, qolganini qo'yib yuboraman. Ha, bo'ldi. Bunga ayting. 069 069 93lik 93lik 55 50 55 50 93lik telefon qilib olmasizlar. Buni yili necha?
Bu ayda 11. 2011 yılda ishlab chiqarilgan, 1 mi 2 mi bu? Biri bu. Ha, birinchi pozitsiya. Oq rangdagisi, kraskalari. Bu ham shilingan etgan 10% bor. 10% bor, kaltagi yo'q. Tetno. Koreyski motor, akkumulyator motorlar yaxshi, aka. Yaxshi. Qancha yurdi bunisi? Gazlari bor. 280 ming yurdi. Motor qilingandir, ha? Motor qilingan bo'lishi kerak, aka, biz ham. Tirikchilik. Gapi, atak rasxoti yo'q, eshik holati lilolim polik. Sidinalar bari bor. İçileri bana. Taşkastları var aslında. Hani görünüş zor değil mi? Gazını atlayın da birinci. Boldu. Kapot yok. Boldu. Gazları. Hop bana çoklarını sürüp duruşlar. Zapaske yok. Bugün hem generalini belli adı ki. Bana halatını görüp duruşlar. Arka halatı daha olası. Telefon kılıp bağlansaların yolu da kılıp akalarımız. Jamicha foyda kirib qolsa, xudo xolasa. Narxi necha pul buni? 4600 kam. 4600 kami bor. Kelishamiz. Kelishasizlar xudo xolasa. Telefon raqami asl raqam? Narga bor. Bu ham bank qilib beriladi. 18 qoladi. Buni yili necha? 12. 2012. 2012 yil avtomat korobka. Nechinchisi bu? Evrosimi qanaqa? 2 euro. 2 euro avtomat. Ko'rilsa ham ashi knopkalar. Aynak ochadi. Bo'ldi. Kondisioner bor bunda. Kondisionerlar bor, balonlar zavodski holatda turibdi. Kraskalari? Kraskasi bu ham krilo kapot. Krilo kapot, sirashli emasmi? Yo'q, yo'q. Xo'p. Gazlari bor, koreyski katta motordan. Kondisionerlar ishlaydi. Hadavoylar yaxshidir. Qancha yuribdi bu? Yurdimi bir? 288 ming yurgan. 288 ming yurgan. İçleri zavat yok, poliklere bor. Kareyiz avtomat karobke. İçleri. Sidinalar ham yaxshi. Gazları bor, zapaske damkiratlar bor ekan bunda. Ha, bunki bor. Bori. Na zapaskasi yo'q ekan, damkirat balon kulichi bor ekan. Xo'p, narxi necha pul bunisini? Bo'ladigan 5 ga beraveramiz. Bo'ladigani 5. O'tib beraveramiz. Ha, o'tib beriladi. Generalni? Hozir bo'ladi hammasi. Beriladi. Telefon raqam yana bitta aytib qo'ysangiz, oxirgisini 93lik 069. Ha, bu ham bor. 5550. Bo'ldi, ash raqamlarga. Buni yili necha? 11. 2011 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar. İkinci pozitsiya. İkinci pozitsiya. 30% kraska. Pultlari bor, shoxlar o'rnatilgan, balonlari o'rta. Xo'p. Kraskalari aytdik, 30%. Sirashli emasa? Oldi orqalari butun, ichiga o'tmagan deyshtir. Oladigan odam ustiga ko'rsatib tekshirib olinadi, gazlari bor, koreyski katta motordan, akkumulyator yaxshi holatda. Oldi orqalar bermadi, ozgina yursa beramiz. 4200 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Bu ham bank pulnora. Bank qilinadi. Bunisi yurgani qancha? Bu ham 300 ming atrofida. 300 ming atrofida. 400 ming atrofida eshik holatda. Motor yangi qilinganmi? Motor yangi qilindi. Lilolim polik. Sidinalar mana chexollar taqilibdi. Xo'p, ichki holatlari mana. Gaz benzin kuyib yursa. Gaz benzinga yuradi, xudo xolasa. Kamchilik shu gaz benzin kuyib yursa bo'ldi. Bo'ldi, tayyor bo'ldi. Ana arqa holatlari bunga ham xudo xolasa generalni beriladi. Temirni bu. Temir bor. Mana. Gazlari bor. Ochmay qo'yaring, aka, mayli. Bunisi bor, mashina ham aytib ko'raylik. Usta dedi, motor qildiryapmiz. 12 Toshkent motor 1 euro. 1 euro. Yili necha? Mexanikali. Yili necha? 12 Toshkent motor. 12 Toshkent motor. U ham bor, telefon qildim. Kraskasi toza. Kraskalari toza. Buni ham bo'ladigan 5 ga beramiz. Uni bo'ladigan. Buniki so'rayalim. Deyapmiz 42 ga bermadi. 42 ga bermadi, qo'shilsa beriladi. Ozgina yursa. Telefon raqami ash raqam. Telefon qilib bog'lansalaring, bank qilib beriladi, generalni beriladi. Bo'ldi. Hammadaki to'ra Alloh xolasi.